Ha, qayerdasan, o'rtoq? Ha, bom. Voy, tushunmadim, o. Voy voy. Yana sizdimi, aka? Bo'ldi, Toshkentchaga gapiryapman, Qarshiga gapiravering. Qayerga shoshilyapsan? Kim xafa qildi seni? Qarshiga qaytib ketaman, aka. Toshkentga bizning qadrimizga yetishma. Hamma joyda xitoyliklar bosib ketdi. Qanaqasi ya? Mana qarang. Ni hao ma. 안녕하세요. Ana Mana qaranglar, kelisha olaylik. Yo sizlar qolinglar Toshkentga, yo biza qolaylik. 야? Bular o'zbekcha gapirishni ham bilmaydi manimcha. Bular o'zbekcha gapirtirishdi. Zo'r yo'li bor. Eshitdingmi, karomatda? Kechasi chiqib ketdi. Yonmoqlardagi yo'q. Ana shunday bo'ladi. Lal anar mahsulotlarini ichgandan keyin xitoyliklarni ham o'zbekcha gapirtiraveramiz. Sigma, sigma.